Ka'batullohdagi dahshatli ilon. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Peshona teri bilan topgan jamg'armasidan zakot bergan dehqon bir do'sti bilan haj safariga otlandi. Dehqon zakotni ado qilganidan so'ng qolgan pullarni belbog'iga o'rab, mahkam beliga bog'lab oldi-da, yo'lga ravona bo'ldilar. Bir necha kun yo'l yurib, Madinaga yaqin qolganlarida bir karvonsaroyda to'xtadilar. Peshin namozini o'qishga niyat qildilar. Tahorat olish uchun chiqib turgan buloq suvlaridan birining yoniga borib o'tirgan dehqon biroz xordiq oldi-da va tahorat qilib namoz o'qidi. Do'sti bilan Madina tomon yo'l olar ekan, biroq belidagi pullardan bog'langan belbog'ini tahorat olgan buloq yonida unutib qoldirganini bildi. Qaytsammikin, o'ylardi dehqon. Oradan ancha-muncha vaqt o'tdi. Allaqachon kimdir topib olib ketgan bo'lsa kerak. Odam gavjum joy bo'lsa, eh, mayli, ammo bir umr yig'gan boyligim o'sha edi-ya, o'ylardi xayolida. Dehqon do'sti bilan haj ibodatini chiroyli tarzda ado etdilar. So'ngra yana o'sha yo'l orqali ortga qaytdilar. Pulni unutib qoldirgan karvonsaroyga namoz o'qish uchun to'xtadilar. Dehqon o'sha pulni unutib qoldirgan buloq bo'yiga negadir oshiqdi. Ammo u buloq bo'yiga hech kim bormayotgan edi. Bundan ta'ajjublandi. Dehqon buloq tomon yurgan edi, odamlar uni to'xtatib dedi: "U buloq bo'yiga borma, u joyda katta bir ilon bor. Yaxshisi boshqa buloqlardan birida tahorat olaver." Dehqonning qiziqishi ortdi va dedi: "Yo'q, men o'tib ko'raychi, qanday ilon ekan." Dehqon buloq bo'yiga o'tib ne ko'z bilan qarasinki, belbog'iga o'ralgan pullari turar edi. Dehqon xursand bo'lib pullarni olib yig'ilgan odamlarga bor gapni aytib berdi. Shunda odamlar orasidan bir ilmli ulamo dedi: